O'rtoqlar, bugun men Imronbek degan qarindoshimning akkauntini прокачка qilib beraman. Lekin прокачка ham zo'r bo'ladi. Алмаз донат qilmaymiz, просто уровень ni ko'tarib shu bu. За мной! Mayli, birga tur. Assalomu alaykum. Mana Imron do'stimiz. U yerga tushmaymiz. At juda xavfli. Hech nima qilolmadi-yu. Botlar-da, ну botlar. Kim ko'p kill qilish? Взял оружие! Hozir bizda катка. Bechora qotib qolibdi. Уже киллы делаешь, да? Kill qilyapsanmi, do'stim? Атакуй их с помощью сенсорной перегрузки! Killini olishim kerak buni. Kristi qolay bag'da. Meniki. Yugurganniki emas, buyurganniki deydi-ku. O'lib ket olishma. Yupi, всё, хорош. P90 o'tsam yaxshi bo'ladi. Double kill. Давай. Ana. Meniki. Ana. Mayli. Men senga uzunga otadigan. Sen menga UMP tasha. P90 ni. Orqadan зажим qilyapti. Зажим qilamiz bizlar. UMP tashlading-ku. UMP, UMP. Атакуй их с помощью сенсорной перегрузки! Ol. Parafal. Kerak edi. Hali kim otdimmi? Qani iflos? Uy, просто boshini portlatib yuboryapti. Противник вырублен! Beshta. Beshta kill qildim. Pentakill. Wipeout. Oltita, yettita kill qilibman. Winchesterda ko'tarilishimiz kerak. Ko'ryapsizlarmi? Chat men bilan o'ynash bo'lmaydi. Bir dona kill qilibdi bechora. Killimni olsa-ku, bilat. Boshqa joyga bor bo'lmasam. O'zing bor bundan joyi. Pikka man tushay dedim. Ha, ana uningga bor. Yaxshi. Qilichim bu. Unga короче. Qiziq bo'lyaptimi? Ha, yaqin. Va Атакуй их с помощью сенсорной перегрузки! просто miyalarni portlatamizda, chat. O'z ayam telefonlar kesildi, operator yozmay qilib yuboryapti. Qarab turing. Mayli, брат im ham. Wipeout. Hozir To'qqizta kill qildim, bot. o'yna. Mana ham oldindan odam tikladi. Drama uzoqqa otadigan beraymi? Nodir kerak emas. Mana bu yerda bor bitta. Атакуй их с помощью сенсорной перегрузки! Orqangda odam bor ehtiyot. Yo, odam bor, prolar bor ekan. Zo'r o'yinchini o'ldirdim. Mana, lekin stenka bo'ldi. Ey, uzr chat. Chat tojikligimizni bilib qoldinglar. 3-5 aka, senda oyoqlar. Keyin oyim keladi-yu, oyim. Ha. Shunda birga bir tushamiz, a? Chat, bu bola meni bot deb o'ylayapti shekilli. Mayli, mana shu killarni qilaver, nechta kill? To'rtta kill, ha, чистый. Inson Team wipeout. Безопасную зону. Атакую их с помощью сенсорной перегрузки. Tamam. Master emas, просто shunaqa master machasiga kiyintirib qo'yadi botlari. Seni botni o'ldirib qo'yib, masterni o'ldirdim deydigan do'sting. Mashinaga o'tib. Ya o'zing yuraver mashinada. Ha, piyoda yurish sog'liqqa foyda, chat. Men ketdim zonaga. Chat, ko'rdinglarmi? Pro playerlarni ham o'ldirib yuboramiz. Ay, uchib ketdi, qanaqa bo'ladi endi? Mana sekin uchamiz. Men uchaman, chaman, chaman. Yetishmayman. Sekin. Qayerga ketyapti bu? Clock Towerga. Mana qayerga ketyapti? Anaqa shekilli. Shunga borishim kerak. Clock Towerga keldim. Ay, og'riydi-ku. Mana odam topdim. Team wipe. Clock Towerda halol killimizni qilaveramiz. Unda bormi? Anaqa odam? Ana mani borku. Botlar katta. Botlar bor. Sen bir masterlar bor deysan. Masterlar ham bor, botlar ham bor. Master degan, bu hozir master degani zo'r o'ynovchilari shunaqa master deyapti obunachilar. Ketdim. Menga Vashi. yo'q. Barsaning bolalarini. Real Madrid bolalari Barsani bolalarini yig'latib yuboryapti, yig'latib yuboryapti. Gol uramiz, ofsayd deb qaytarib yuboryapti, qaytarib yuboryapti. Ha, bizmi? Gol urmasa bo'lar ekan Real Barsaga, ye, Real Barsaga. Yotib oladi-ku salgina narsaga, ye, salgina narsaga. Ey. Labi. Pedri chidolmayapti, Pedri chidolmayapti. Meni telefonimda ushlab olib qo'yib yubormayapti, ye, qo'yib yubormayapti. Mana yerda ikkita mashina bor ekan. Barsaning bolalarini. Hatto. Wipe out. Sendan farqli 17 ta kill qildim. Men 5 ta qildim. Bot desa. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Просто bot desam ishonmaydi. 17 ta kill qilib tashladi. O'zini qaranglar, 5 dona kill qilib. Men ketaman men. Kim yo'q? Odam voy. 12 ta odam bor hali. Yig'lama bolam. 13 ta. 11 ta odam bor. 100 zonada o'lib ketsam mayli bo'ladi. O'lib ket, o'zim ko'tarolmayman. Ko'tarasan. Ko'taraman o'lsang. Mana qara, orqamdan zombi qurilyapti. Voy, kim? Chat, o'lib beraymi? Men hozir o'laman. Bu o'zi o'ynaydi. Yo, bunga kill beraman. Kill bersam yaxshi. Bitta boshqa kill qilmasam. Kerakmas, zombidan 11 ta odam, 16 ta kill. Baribir yetib olmaskan. Baba o'sha pikka qaytyapmiz-ku. Pikda edik. Xudoga shukur. O'tiryaptimi? Zajim qilamiz deb 90da. Voy, Jinnilari jinni qilmasa bo'lmaydi. Aptechka gir. Противогазga gir. Противогаз. Qaysi? Jon bitta. Bilaman. O, bilaman. Shuncha paytdan beri nimaga qiladik bo'lmasa? Aql uchib ketding, Murod. Katta xolaynikiga. Yetib olaman ularni. Nega farqi? Nima olyapti? Hech nima yo'q. Hech nima yo'q. Nima olyapti? O'zini o'ldir. O'lmadim. Yana Wipe out. O'zimni o'ldirgim kelyotgandi. Keyin ko'tarsam indamay o'layotgandi. O'ylab ko'raman. Team wipe out. Voy, nima muncha botslar desam, sani oldingda odam bor. Qo'rqolmas yashab. Mana stekan san qo'ydingmi? Ha, yaxshi. Bo'lsa anaqa o'ynashni biladiganlar qoldi. 4 kishi qoldi, ikkita otryada qoldi. Ikkita otryada qoldi, короче. Fabrikaga boramiz. Yo'q, pikka. Maniki. Mayli, olaver. Botim. Fabrikaga ketdimmi? Ma olganim yo'q. Oldimmi? Chris? Chat? Aman, aman. Team wipe out. Bir kishi qoldi. Solifo o'ynaymiz bitta. Solifo. Böyle tamam ha. Ma xudo, ma o'zimni o'ldirib turaman пока что. O'zimni o'ldiryapman. Baribir o'ldirishim kerak, o'ldirishlar. Вообще o'ldirib bo'lmaydi mani. O'ldiray. Mana o'tib. Bomba bor. Тут есть ресурсы. Mana bu foto. Aşağıda tur bilan. Manda jonman, брат, mana bu foto. Ana. Помогите! Ko'tar. Ko'tar meni. Помогите! Молодец. Neyse, va o'ksakam uzr chat. Hammaga xayr. Top 1 ni baribir oldik. 24 Sog' bo'lasizlar.